Qo'shiq aytmasdan qochib ketdi otaxon. Bu odam yaramas, xuligan odam ekan. To'ppa to'g'ri. O'zi yaramas bola ekan. O'sha boshidan menga yoqmagan edi bu bola. Bir og'iz sizni aytganingizni qilib, qo'shiq aytsa nima qilardi? Shunda olijanob insonni hurmat qilishni bilish kerak. Bildingizmi? To'g'risini aytsam, mashina ham shuni sherigiga o'xshaydi. Yo'q. Buni ham tushunib olish kerak. Ha? Ha. Bo'ldi, otam. Ota nima deyapsiz? Ha, voyaga shlyapani sherigisan. Yo'q, men odamni umuman tanimayman. Tanisan, birga ishlasang kerak. Yo'q. Hali tush. Astanamiz. Ha. Ha. Zo'ravo. Ye, toshdan ham sado chiqdi shekilli. Uxlayaptingiz-ku? Kalla pishdimi nima balo? Ha. Et ko'rsatgan karomatingdan o'rgat. Pashul. Ha, otaxon, to'g'ri qilding bolam. Baraka top. Mashi alkash boya chiqqanda menga yoqmagan edi. Agarchi baraka top kursa, sen o'zing turmagan edi, men o'zim turmoqchi bo'lib. Ming rahmat. Iloho amin. Sanga o'xshagan sportchilar ko'payib ketsin. Omin, Alloh akbar. Yasha. Ha, bo'lmasam shu mana shu bolada uch o'rnida nima ayb? Ha? Nima yomonlik qildi shu? Mashina xafa qildi hozirda. Ha? Yara, mas odam ekan. O'ynaysan, o'ynaysan. Shu mashina o'ptimi? Ashulani zo'ri. Onajonning rozi qil, volidangni rad. Tushundinglarmi? Hamma aytasan. Boshladik. Onajonning rozi qil, volidangni rozi qil. Onajonning rozi qil, volidangni rozi qil.